assalomu alaykum aziz yurtdoshlar barchaga xayrli kun e, yana bitta rubrikamiz eslaringizda bo'lsa bemorlarimiz bilan intervyu qilamiz degandik e, akam o'z kelib qoldilar ya'na o'sha syomka jarayonida edik bexosdan keldilar bu ya'ni rejalashtirilmagan intervyu desak ham bo'ladi akamda yuqori blifroplastikani amalga oshirgan dik e, bugun ikki oyu 20 kun bo'ldi adashmasam 2 oy 20. va ko'rikka kelganlar akajon yaxshimisiz ec narsa bo'lsa bo mana bemorlarga ko'pincha aytamiz to'liq natija chiqishi uchun kamida 2-3 oy vaqt ketadi deb siznikida ham ancha hishlari ketib qolgan o'zizga yoqyaptimi asosiysi zo'r amasi zor sizni plastik jarrohga murojaat qilishingizga sabab nima nima uchun aynan blefaroplastika qildirdingiz ko'pchilik bemorlarimizga qiziq bo'lishi mumkin birinchidan odamni o'zini ko'rinishi ikkinchidan ko'zda juda ham nima tez charchash bo'lgan kechgacha даже ko'z juda charchab qoladi hozir mana bu narsa operatsiyadan keyin уж m n kechgacha yuraman hech qanaqa charchoqy boshqa yo'q odam rens ko'zli o'zi hamma narsani ko'radi har doim aytamiz belifraplastika amaliyotiga tibbiy ko'rsatmalardan biri bu ko'zni ustidagi ya'ni ortiqcha terlar. bu har <laughs> gal sizni ochib yopishingizga ko'p energiya sarflashingizga majbur qiladi kechga borib <laughs> уzi o'zingizni qovog'igizdan tashqari ortiqcha <laughs> terni ham ko'targaningizni esobga ko'zingiz charchaydi tezroq yumishga harakat qilasiz dam olishga mehnat faoliyatingizni tushiradi ayniqsa rulda yurish juda qiyin bo'lsa mana shu muammolar <laughs> bilan bemorimiz murojaat qilgandilar, u kishini yuqori qovoqlardagi ortiqcha terilarni hamda yog'larni olib bergan. reabilitatsiya jarayoni qiyin bo'lmadimi qanaqa siz uchun Men boshlig bir hafta juqiyin Nu, chidasa bo'ladigan darajada og'riq yo'q nima aynan. noqulaylik <mama> qizarishlaraishlarkoz qizaris, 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 ochilmasan qiynalishlar bir haftadan keyin hech narsa bilinmasdan ko'chaga chiqib ishga chiqib bemalol o'zi har doim aytamiz reabilitatsiya vaqti yetti o'n to'rt kunni tashkil qiladi ya'ni kimda kamroq kimda ko'proq asosiy ish qizarish diskomfort bu yetti kun o'n to'rt kun oralig'ida o'tadi qolgan yigirma foiz ishlarimizni ketishi uchun ikki oy uch oygacha vaqt ketishi mumkin hozir hech narsa sizni bo'z ya'ni ko'zigiz o'zizga qanaqa yaxshi ishlarimizni qayerdan ko'rdiz nima uchun aynan doktor chorayevga murojaat qildingiz? Instagramdan. kuzatdizmi anchaga kuzatdim juda k 'p bir ikki yilcha почти ishlarimni aynan ya'ni sizni blefaroplastika qildirgunizcha 2 yil vaqt ketdi yaxshi har kunlik ishlarimizni ko'rib shuig uchun har doim qiladigan operatsiyalarimizni doposhli qo'yib boramiz чтобы podpischiklarimiz ko'proq informatsiyaga ega bo'lishsin qo'rqmasdan kelishlari uchun aziz yurtdoshlar bemorimizni albatta doposi rasmlarini qo'yamiz ekranni qayerdadir chiqadi videoni oxiridami shu balan intervyumizni yakunlaymiz yana qanaqadir sizlarni savollar qiziqtirayotgan bo'lsa kommentda qoldiringlar keyingi bemorlarimizga berib ulardan so'rab berishga harakat qilamiz ko'zini qildirmoqchi bo'lib yurgan lekin tuklanayotganlar uchun bir ikki og'iz maslahatlaringiz bo'lsa berishingiz mumkin bemalol maslahatdam mana doniyor aka judayam yaxshi mutaxassislar man endi любой odam o'zini ko'zini operatsiya qilishdan oldin bu tanani bir qismi bo'lgani uchun manda ikki yil kuzatish ya'ni doniyor akani operatsiyalari qanaqa o'tdi shu kungacha qanaqa rezultat bo'lgan o'shandan keyin же o'zimga amin bo'lib keldim и nimasi ham rezultati ham yomon emas juda zo'r rahmat kattakon avvalmbor rahmatigiz ishlaringizga ombo'sn maslahat beraman hammaga qo'rquvni yo'qotishni yana bitta usuli bu albatta konsultatsiyaga kelish agar kimdir ikkilanib yurgan bo'lsa bemalol konsultatsiyaga kelinglar ko'rib sizlarga haqiqatan bleferoplastika kerakmi haqidagi ma'lumotlarni berib o'tamiz va shunga qarab qildirish yoki qildirmaslikni tanlashingiz mumkin aziz do'stlar, barchaga xayrli kun yana bir bor barchani ishlariga omad tilaymiz kanallarimizga obuna bo'ling like va kommentariyalarni qoldiringlar hammaga rahmat